Assalomu alaykum. Xormanglar kanalining obunachilari. Sizlarga 2021-yil buqa yili muchali qanday bo'lishini aytib beramiz. Bizdan uzoqlashmang. 1925, 1937, 1949, 1961, 1973, 1985, 1997 hamda 2009-yillarda tavallud topganlar. Sigir muchalida tug'ilganlar mehnatkash, oilaparvar va vatanparvar bo'ladilar. Yolg'izlikni, barqarorlikni sevib, hayotiy o'zgarishlarni xush ko'rmaydilar. O'z ishiga, do'stlarga hamda o'z yoriga mehrli bo'ladilar. Ushbu muchal yilida tug'ilgan sinfdoshlar, tengqurlar o'zaro uzoq yillar davomida do'stlik rishtalarini mahkam bog'lagan holda tez-tez didorlashib turadilar. Sigir muchalida tug'ilganlarni boshlagan ishi yoki yo'lidan to'xtatib qolish, ushlab qolish yoki o'rnidan qo'zg'atish qiyindir. Ular tabiatan juda katta ichki quvvatga, qaysarlikka ega bo'ladilar. Shuning uchun ular o'z maqsadlari sari dadil qadam tashlaydilar va mehnatkash bo'ladilar. Hayotning murakkab muammolari oldida esankiramaydilar. Balki barchasini sabr-toqat bilan bartaraf etib boradilar. Ko'p mehnat qiladilar, ammo doim ham muvaffaqiyatga erishavermaydilar. Atrofidagilar ularni imillaganlikda va tezda bir qarorga kela olmaslikda ayblaydilar. Bu gaplarda haqiqat bordir. Ularning barcha xatti-harakatlari moddiylik bilan bog'liqdir. Ma'naviy va intellektual boshqotirmalarga e'tibor bermaydilar. Savdo-sotiq va ijtimoiy munosabatlarda past-balandni yaxshi ajrata olmaydilar. Salomatligiga ta'sir ko'rsatadigan osoyishtaliklarini buzuvchi ish joylarini, joyini o'zgartirish bilan bog'liq bo'lgan kasblar ularga to'g'ri kelmaydi. Afsuski, o'jarligi, badgumonligi va eskilik tarafdori bo'lganliklari tufayli kamdan-kam odam ularning fe'l-atvoriga chiday oladi. Sevgi-muhabbat bobida ular juda odmi, sodda va go'l bo'lib, kuchli his-hayajon va ehtiroslardan xolidirlar. Turmush qurganlarida oilasiga katta ahamiyat beradilar. Farzandlarini yaxshi ko'rib, ular bilan faxrlanadilar. Buyruq berishga moyilliklari tufayli ularga ham o'shqirib, qo'pollik qilib turadilar. Shunga qaramay, mazkur muchal yilida tug'ilganlar o'z oilasini ham moddiy, ham ma'naviy jihatdan ta'minlovchi mehnatkash kishilardir. Sigir muchalidagi er-xotinlar xushmuomala, sadoqatli, hissiyotli bo'ladilar. Bolalik va yoshlik chog'larida katta voqea sifatida yodda qoladigan deyarli hech narsa yuz bermaydi. Maktab yoshidagilarning o'qishga qiziqishi qiyinroq bo'ladi. Yoshliklarida og'ir mehnat bilan shug'ullanishlarga to'g'ri keladi. Keksalik chog'larida esa xotirjam tin olishib, keksalik yashnini suradilar. Ammo ba'zi hollarda keksayganlarida ham mushkul ahvolga tushib qolishlari kutiladi. Ayniqsa moliyaviy jihatdan. Mushkul holatdan chiqishlarida ularning yaqinlari yordam berishi maqsadga muvofiq. Chunki ularning ichki quvvati va irodasi u qadar kuchli bo'lmaganligi tufayli bunday qiyinchiliklarni yengishlari mushkul. Sigir muchalidagi erkaklar. Mazkur muchal yilida tug'ilgan erkaklar ko'proq yolg'izlikni yoqtiradilar. Boriga shukr qilib, uyidagi shart-sharoitni o'zgartirishga xohishlari yo'q. Xarakterlariga ko'ra ko'proq eskilik tarafdorlaridir. Qizlarning kalta yubka, shim kiyib, qornini ochib yurishlari, o'g'il bolalarning soch o'stirib yurishlari kabi holatlarga toqat qila olmaydilar. Oilaning asosiy boquvchisi sifatida tinim bilmay mehnat qiladilar. Ularning jahlini chiqarib ko'rmang. Aks holda holingiz voy bo'ladi. Sigir muchalidagi ayol qizlar. Mazkur muchal yilida tug'ilgan ayol qizlar juda ham ochiq ko'ngil va sezgir bo'ladilar. Har qanday ishda ularga ishonsa bo'ladi. O'z uylarini sevganliklari uchun yashash joyini doimo shinam va ko'rkam qilishga intiladilar. Ushbu muchalda tug'ilgan ayollar o'z oilalari uchun jon kuydiradilar. Farzandlarini qattiqqo'llik bilan boshqaradilar.
20 yılda tuğulgan ayol kızlar yüksek derecedeki uy bekesi bolup, oilasi, bolalari ve turmuş ortağı uchun bor kuchi, say hareketini ayamaydi. Hayotdagi qiziqishi doirasi o kadar ham keng bo'lmasa-da, o'z oilasiga bo'lgan sadoqatiga havas qilsa arziydi. E'tiboringiz uchun rahmat. Obuna bo'ling va like bosing. Video haqida savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring.